Ayni damda vaqtida, vaqti mana gullab turibdi. O'zimizda yantoq bor-ku, mana qarang, yantoq. Mana shuni uch qismini agar homilador ayollar oyoq qo'li shishayotgan bo'lsa, buyragini mazasi bo'lmasa, shundanda xavfsizroq, shundanda yaxshiroq o'simlik yo'q mana shu tikondan. Tushundingizmi? Shuni choy qilib iching, damlab iching, baraka topkurlar. Xo'p deng. Tushundingizmi? Hey, tomirni olsalaring borku, tomirni qaynatib ichinglar. Ey, gemoroydan asar qolmaydi, ishonavering. Tushundingizmi? E, mana shuni ichsangiz, buyrak muyrakdagi qum toshlar ham tushib ketib qoladi. Xo'p deng. Tushundingizmi? Aytganda qiling, iltimos. Gullab turibdi, ey. Tez yig'ishtiringlar shuni, olinglar. Ey, gemoroydan ham qutulasizlar. E, aytganda yo'tallaring ham ketib qoladi. Astmaga ham benihoya yaxshi, astmaga. Tushundingizmi? Homiladorlarga jo'natib qo'ying. Xo'p, bo'pti, давай.